Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda, hop, 12 tali bagimamiz обзор qilib o'tamiz. Gold, молочный ranglaridan bor edi. Zangor rangidan ham yetib keldi, ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Hop, 12 tali bagimamiz ichida bo'ladigan narsalari: 8 dona chaqi. Ko'rishlar mumkin, mana. Juda ham chiroyli. Zarlari, durlari, hamma narsasi o'rnida. Chaqisi набор ichida 8 dona bo'ladi. Hop, qanti. Ko'rishlar mumkin, bu ham juda ham chiroyli. Qanti набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Va eng kattasi mevasi. Ko'rishlar mumkin, mevasi ham juda ham chiroyli. Juda ham ajoyib. Mevasi набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Pagimamizni narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментарий, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Ko'pchilik bizni obuna bo'lmasdan, like bosmasdan tomosha qilishyapti ekan. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar telefonlaringga kelib turadi va like tugmasini qizartirib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan videolar ko'proq insonlar ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Agar shu videomiz 100 ta like yig'adigan bo'lsa, 84 talik Torekslarimizni arzon narxlarda, xudo xohlasa, qo'yib beramiz. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Faqatgina sharti, shu videomiz 100 ta like yig'ish kerak. Bu 12 talik videomizni, videomizni deyman, adashib ketdim, uzr. Bagimamizni narxini 550 ming qilib beramiz. Ko'proq olganlarga ozgina kami bor. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar.